Joriy etilgan temir daftar tizimi koronavirus pandemiyasi sharoitida ijtimoiy ahvoli va turmush sharoiti og'irlashgan oilalarni qayd etish maqsadini ko'zda tutadi va alohida nazoratga olinadi. Toshkent viloyatining Chinoz tumani prokuraturasi tomonidan bu toifadagi aholiga zarur yordamlar ko'rsatilmoqda. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Tumandagi 2 sektor hududida jami 12 ta mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud. 34141 nafar aholi istiqomat qiladi. Navroz mahallasida og'ir turmush sharoitida yashayotgan Guljahon Pirmanova ulardan biri. 5 nafar farzandini voyaga yetkazayotgan ayolning kenjasi 7 yoshli Meyerbek bolalar serebral falaji xastaligiga chalingan. Turmush o'rtog'i ham o'zi ham ishsiz. 2 xonali uy-joyi esa allaqachon eskirib nurab bo'lgan. Shu kunlarda sektor rahbarining tashabbusi saxovatpesha homiylar ko'magida o'ta muhtoj toifadagi ayolning oilasi uchun 4 xonali yangi turar joy binosi qurilishi jadal olib borilyapti. 5 nafar farzandim bor, nogiron bolam bor. 2 sektorimizga murojaat qildim. Uyimda borib ko'rishdi, avariyali holatda to'kilib yotdi. Qisqa muddat ichida mana xudo xolasa 4 xona uyni qurib berishyapti. Vaqtida karantin paytida produktlar olib kelib berdi. Haytlarda pullar berdi, 1 millionlab jo'jalar berdi. Rahmat shunchalik e'tiborlar uchun. Bandligi ta'minlamagan oilalarni tadbirkorlikka jalb qilish maqsadida Amir Temur mahallasida go'zallik saloni, erkaklar sartaroshxonasi, poyabzal tuzatish ustaxonasi qurilib foydalanishga topshirildi. Natijada ishsiz yoshlardan 3 nafarining bandligi ta'minlandi. Oyoq kiyim tuzatish ustaxonasi qurib berishdi. Mana o'zimni hozir mahallamda oyoq kiyim tuzatish ustaxonasida ishlayman. Ish bilan ta'minlanganimdan xursandman. Turmush o'rtog'im olamdan o'tgan. 3 nafar farzandim bor. Oilamizda qiynalganligim sababli tuman prokuratura tomonidan ona bola sog'in sigir berishdi. Hozir sigir sog'in bolalarimga beryapman. O'zimni ham ish bilan ta'minlashyapti. Donoxon Abdullayeva tug'ma 2 guruh nogiron. Yaxshigina hunari bor, lekin tikuv mashinasi yo'q. Tuman prokurorimiz hammaligi kelishdi, holimdan xabar olgan. Agar imkoniyat bo'lsa, menga bitta tikuv mashinasi kerak edi dedim. 3-4 kunga qolmay, menga shu zamonaviy tikuv mashinasini olib kelib berishdi. Istiqlol mahallasidagi aholini tikuv ishlarini bajarib turaman. Haqiqatan mana shu jamiyatga kerakligimdan faxrlanaman. Ehtiyojmand oilalardan 49 tasiga g'alladan bo'shagan maydonlardan takroriy ekin uchun 23,5 gektar yer ajratildi. Natijada 21 nafar yoshlarning bandligi ta'minlandi. Shu karantinda uyda bekor o'tirganim yo'q. Bug'doy urug'idan keyin bo'sh yer berishdi, 40 sotik. Sabzi urug'ini sochdim. Hozir shu bilan shug'ullanyapman, suvni qo'yyapman. Qo'shimcha makka ham ekdim. Ertangi yerdan ukrop ekib 15 million so'm daromad qildim. Hozir makkayim bilan sabzim bor. 15 million daromad olish niyatidaman. Chinoz tumanida ko'plab amaliy ishlar singari temir daftarda ro'yxatda qolgan 155 ta ehtiyojmand oilaga 124 million so'mdan ortiq bir martalik naqd pul mablag'lari tarqatildi. Ularni qo'llab-quvvatlash ishlari davom ettirilmoqda.